aroma marketingi misol uchun ko'rdinglar, sezdinglar, ya'ni odamlarga hid bilan ta'sir qilish. Odamlarga hid bilan ta'sir qilish. Misol uchun ishxonamiz bizdan ofisimizga kirib kelishinglar bilan reski misol uchun Eiffel degan atir hidini sezdinglar. Hammanglar sezdinglar. Tasavvur qilinglar. Sezdinglar Xo'p, mana qaranglar, tasavvur qilinglar, bozorga bordinglar. Uzun qator do'konlar bor, har xil do'konlar bor. Bu do'konga kirdingiz, bu do'konga kirdingiz, bu do'konga kirdingizda mana bunaqa aroma marketingdek hidni sezdingiz. Juda zo'r, o'tkir, mazza qildingiz. Bundan chiqib, bunga kirdingiz, bunga kirdingizda yana-da, lekin aylanib kelib yana shunga kirdingiz. Endi nimadir bo'lsa ham olib chiqib ketdingiz bundan. Keyingi safar siz o'sha bozorga kirganingizda bunga kirmaysiz, bunga kirmaysiz, to'g'ri shaxga kirib borasiz. Odamlarga hid bilan ta'sir qilish. Endi